Assalomu alaykum jigarlarim, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? O'zinglar nima gap, bolalar, qarab ko'zinglar jigarlar. Bolalar qaranglar. Men video qo'yaman endi bugun bildirib video qo'ymasam bo'lmaydi. Menimcha aktiv tushib ketgan. Nu, ko'tarishga harakat qilamiz bolalar. Qaranglar, bildiribdi, onasini sizga pizdet qildim-da. Kundan o tekin keyslar bor-ku, stendopda shunaqa 5 ligini VK bir degan keyslar bor-ku. O'shalardan ochib kelgandim. Nu 50 ta yig'ib qo'ydim, 50 ta. 50 ta yiqqandan keyin i keys 2 ga o'tdim-da. Bir 49 ta keys bor ekan bolalar. Agar bilsalaring, novi hozir ko'rsataman. 49 lik keys mana. Yaxshi kiyilgan degan keys bor ekan. Buyuna ishli dabba. Yuqori hapga o'tkazdim-da, bitta ochsam uni berordi, qani. Birinchi uni 82 ni berdi. Keyin kichik hapga o'tkazib ochuvdim, uni qani, uni 26 ekan, kichik hapda shuni berdi. Yana bitta ochuvdim yuqori hapda, keyin yana shuni berdi. Keyin 100 tacha balans bo'ladi, yana bitta o'rtacha hapda, yo'q, yuqori hapda ikkitalik bitta ochganimda bittasi 18 tushdi, ikkinchisida onasini skey. Mana tushirib turibdi-yu, bilib, mana tushdida 678. Voy jala dedim. Bildirib, demak, meni video qilishimni istagan bolalar. Короче, bo'lmasam biz kommentlarni qaysi keyslar yozilgan ekan, qani unda kommentga kiramiz jigarlar. Ana nihoyat mana Rock oching oldindan rahmat. Bo'ldi, от души hammalaringnikini ochaman. Rock 99 deb pochta, 99 deb dublon bo'ldi och. Rock 99 deb pochta, 99 deb dublon. Hamma keysni ochaman, hamma keys balans uyancha похуй. Так, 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 Rock hozir ochaman, topib olay. Mana 75 York hammasini yuqorida ochib boraman. Qani go unda. 75 taga ochdim, nechi tushadi bilmadim. Bu yaxshi bo'lsa kerak balki. Yo'q, yo'q, minus ekan. Mayli, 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 mayli. Sekin-sekin kontraktga tiqaman bular hammasini. Minus bersa hammasiga. Xo'p, endi 99 lik qaysi edi? Pochta. Mana hurmatdan ochamiz. Go endi o'rtacha xavf yuqori xavf bunda ham 99 taga ochdik. Balkim pizdes plyus berar, balki minus berar. Sizlar bilan birgalikda ko'ramiz jigarlar. Voy bila. Agar bila 32 yo'q, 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 minus beryapti. Endi dublon ochamiz, balkim plyus berar. Balans ko'p bo'lganda ochish kerakda, chunki bitta ikkita ochganda bermaydi-da ko'pchiligi. Ну, любой keysda 10 talik ochsalaring, любой bittasi plyus beradi bolalar. Hop, yo'q, bu ham. Ko'rganinglardek to'lki nuqul minusga tiqdi. Ну, bularni upgrade qilib ko'ramiz bolalar. Agar o'xshasa o'xshadi, bo'lmasa yo'q. 32 ni masalan biz 70 taga qo'yamiz, onasini esa похуй. 70. 43% go. Tushami yo'qmi ko'ramiz sizlar bilan. Yaxshi tushdi, zo'r. Endi bu 32 midi, 42 ekan buni ham. Buni biz 80 taga qo'yamiz. Tushsa tushsa 50 ga 50. Ну, yaxshi, yaxshi tushdi hammasi. Bularni sotib yuboramiz. 243 ta balans, yana почти o'zimiz balansga qaytdi. Endi qaysi keys aytilgan ekan? PUBG buqa oching GitHub'dan. Bo'ldi, jiga ochamiz. PUBG. Bitta bormikan, yo'q ekan. Ну, oxiriga tushib qidiramiz. PUBG'dan oltin buqa GitHub. PUBG, PUBG, PUBG. Go mana kichik hapdan oching deganlar ekan unda. Qani kichik hapni ochamiz go. 139 ta ochyapmiz, bizga necha beradi sizlar bilan ko'ramiz bolalar. Voy, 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 qochishni qara. Vo, plus zo'r, хорош. Akimga o'tganda pizdes bo'lardi. Bora jigasiga 600 tashlab berardim akimga o'tganida. Hujjat qilib yuborardim bora. Ну, зато plus bolalar 220 нормальный bo'ladi. Unda keyingi videomizga komment kiramiz bolalar. Uzr endi bolalar, men shunaqa слабый telefon ishlataman. Shuning uchun qani bu bunga ham kiramiz. 15 ta komment bo'lib ketgan ekan. 19 lik sarf materiallardan oching PUBG o'rtacha xavf. Free Fire Ichidagi 19 keyslarni oching, faqat MRVsni ochmang. Okey. Hop, jigar PUBG keysdan LB bitta 59 keys oching. Tak, 3 tasini ko'rib oldim. PUBGdan edi, sarf materiallar. Sarf materiallar. Jigar, mana siz uchun 5 tala ochaman. Yuqori xatga qo'yib go. Kommentariyaga yozinglar bolalar. Yana qaysi keys ochimni, xudo xohlasa yana bo'lib agar ko'p bo'lib ketsa ochaman har bitta aytgan keyslarni bolalar. 19 mayli, mayli, bo'ladi, bo'ladi. Saskamatga kiramiz, firfirlarga o'tamiz. Bitta 19 keys bormi? Yo'q, qidiramiz. Nechta 19 keys bor ekan, birinchi sanab chiqaydi. Bitta, ikkita, ikkita, uchta, uchta, uchta keys bor ekan. Mayli, uchalasini ochamiz bolalar. Mr. Beastni ochmaydiganlar uchun ochmadim. Qani bo'lmasa birinchi standartdan yuqori xatga qo'yib go. Ultimate bersa o'ta ham go'zal ish bo'lardi. Hatto bir legendarkami? Yo'q, bermadi. No, 27 ta pili zo'r. Endi chiqamiz bundan. Endi Jim ustozdan ochamiz. Keyin oxirgisi yana bitta qolyapti, o'shani ham ochib qo'yamiz bo'ldi. Keyin esa yana qaysi keys aytilgan edi? 42, 42, zo'r, zo'r, zo'r. Rahmat sizga. Oxirgi bitta 19 keys qolyapti. O'shani ham ochib qo'yamiz. Keyin qolgan keyslarni o'qiymiz bo'ldi. Aurora degan keys ekan bu. Yo, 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 yo. Mayli, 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 bo'ladi. Keyslar bo'limiga o'tamiz. Xo'p, endi yana kommentga kirib pastroqqa tushiramiz bolalar. Voy, Zaynab, qotmay iltimos. Любой bitta 59lik. Keyingi videoda PUBGdan oltin buqa oching yana. Okey, bo'ldi. 59lik PUBGdan любой bitta keys oching deganlar ekan. Men masalan Makim ochaman, mayli. O'zimga qo'yib beribdilar keys ochishni, rahmat sizga. Kommentariyaga erinmay yozaveringlar bolalar. Maksimalni 200 dan baland bo'lmasin-da. Aytgan keysinglar. Ну, o'rtacha ochib ko'ramiz bitta. Yo, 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 minus berdi. Mayli, mayli. PUBGdan ana shu yerda legendarka bersa yaxshi bo'lardi-yu. Mayli, bo'ladi. Endi 139 lik oltin buqa ochamiz. Hop, mana. Endi yana bundan yuqori xatga o'tib ochamiz bo'ldi. Go. Hali shu akimlardan berib yuborasan-a. Voh! Vo jala, malades, jigar, addushi, addushi. Ye! Voy, sizga yana bitta ochib yuboribman, jalat. Chiqishni bosdi uni, yana bitta ochib yuboribman, suka. Voy, bilat. Mayli, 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 mayli. Sotamiz endi. 779 emas. Du, jigar, addushi rahmat, zo'r plyus bo'ldi. Xo'p, endi qaysi keys sotish kerak ekan? Bo'ldi, bu keysdan qolmabdi. Xo'p, endi biz bolalar olgan keys o'zimiz bosib yuboramiz jigarlar. Kommentariyaga yozaveringlar erinmay jigarlar, короче. Endi biz mana shu 35 lik keysda qani 3 talik nechta balans yetadi 3 talikka? 105 ta, qani 105 ga go. Yaxshi, u yaxshi. Voy, bilat. Ya pizdes omadli bo'lyapti, jalat. Uni o'zi sotamiz. 810 ta, bu bilan 1000 ta balansdan oshib ketadi bolalar. 1000 ta balansdan oshib ketadi. Keski o'tamiz endi. Keskida qani mana shu 75 lik keysdan go. Bittali yuqori xatga qo'yib ochamiz. Pizdes berdi bor, jalat. O'zim mazza ko'ryapman. No, yana bitta ochamiz, i bu keysdan chiqamiz bo'ldi. Yo, yana shu. Yaxshi 94 berdi. Yo, plyus berdi, yana bitta ochamiz plyus bergani yarasha. Balkim yaxshi plyus berar, undan ham ko'proq. Agar bunda bitta legendarka bersa, vash oshib ketadi. 78 zo'r. Go, yana bitta. Minus bersa chiqaman lekin. Qancha? 84 zo'r. Mayli, oxirgisi shu. Plyus bersa ham, minus bersa ham chiqaman endi. Qancha bu? 22 ga. Mayli, mayli, mayli. Hop, endi biz chiqib qaysi kesdan ochsa bo'ladi? Tak, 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 tak. Standoffga o'tamiz. Ey bolalar, bulpas ko'raylikchi, menda qancha o'tdi ekan bulpas? 24 darajaga oshibdi. Yaxshi, 99 da kesdi, tekinga beradi. Buni keyingi videolarga olib qo'yaman, jigarlar. Uni 343 ham turadi. Bugun mana shu 700 da klassik ko'ramiz bolalar. Yana bulpas ko'taraverish kerak maksimal. Hozir qaysi kesdan ochdim? PUBG'dan ochdim, a? PUBG'dan 35 lik kes pizdes berdi lekin. 400 berib yubordi, 400. Qaysi edi? Bo'lmasa qani mana shu pingvindan ochib ko'raylikchi. Pingvin Mobile deganida. 3 tali yana 105 ga go. Berib yuboradi shu mashinalarda ham bitta. Nu hammasi minus. Nu bo'ladi, bo'ladi. 77 normalniy. 35 ta minus почти. Nu yana bitta ochdik. Mifiklardan ber bitta. Yo, yo, yo. Mayli, bularda endi biz shartnomalarga kiramiz. Ya'ni kontraktga tiqamiz hammasini. 343 turadi. 32 ta tiket nechta tushar ekan endi? Nu mayli, zo'r, zo'r. Xo'p, chotki. Bular tilimiz tepishib ketyapti. Qani sapyor o'ynaymiz bolalar. 5 ta 5 tadan tikib. Sapyor o'ynamaganimga ancha bo'ldi. Chunki bulkon yo'qdi. Yaxshi. Yaxshi. Voy, 37 ta bo'ldi. Nu mayli, go, yana bosamiz. Hop. Voy, jalavoz shetda bosing kelmay turg'idi. Yo, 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 yo. Minusga kiryapmiz. Nu 17 ta tikamiz. Yana minusga kirsak, bo'ldi, sapyordan chiqamiz. Sapyor ko't bu, bermaydi bu. Voy, mana, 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 mana. Yana shu oxirgisi. 64, xaros, zo'r, chiqamiz endi bu keysdan. Zaynab, sapyordan chiqamiz. Endi yana bulpas ko'taraymi ekan? Bulpas ko'tarsam buni uni beradi baribir. Bir tinga hamma narsani. Ikkinchi darajali 25 tagi 20 ta nima bor ekan? 259 bilan 140. Bu ham kerak emas-da. Ammo chataq qilibdi-da, shu 100 gacha qilgani yaxshi-yu, nu standoff o'zimiz bulpa, nu standoff case 2 PUBG'larni o'zimiz almashtirib, case nu bulpas ko'targanimizda yaxshi bo'lardi. Masalan, PUBG'dan bulpas ko'tarsangiz, bitta narsani olib qo'ysangiz bo'ldi-da, hech nima o'zgartirolmaysiz. Uni mayli chalg'imasdan case ochishni boshlaymiz bolalar. O'zi 14 mil ketibdi. Nu bulka ortaman qo'sa kerak. Tak, tak, tak. Hozir qaysi case ochishni o'ylash kerak. Men hozir masalan buni case ochmoqchiman yana. Mana shu 35 likdan 5 talik go, yo'q, 4 talikmi? 5 talikka 175 ta balans yetadi. 3 talik ochayda birinchi. Mana shu uchalasi chiqib nimaga? Yetib borardim-da. Voy, hammasi minusga chiqdi. Nu oxirgisi yana shu bilan videoni yakunlayman bolalar. Shu videoni kommentiga maksimal komment yozinglar bolalar. Minus, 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 minus. 80 ta. Mana shuni shartnomalarga kirib, upgrade qilib kuchaytirib yuboramiz buni. Shu 3 tasi edi, qani 80 ta tikyapman, 400 gacha tushib qolishi mumkin. Iltimos, yaxshiroq ber. 58, 58 ni biz masalan nechiga qo'yar ekan? 58 ni 100 ga qo'yamiz. 105. 53% tushib qolar balkim. Yaxshi, yaxshi. Xo'p, bolalar, hozircha videomiz tugadi bolalar. Keyingi videolarda ko'rishguncha hammaga xayr bolalar. И kommentariyaga yozinglar bolalar qaysi кейs topish uchun. Hammaga xayr, sizlar bilan Crazy Bulldrop bo'ldi.